payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Tolib ilm uydan chiqsa, farishtalar tolib ilmning oyog'ining ostiga qanotlarini yozadi. Tolib ilm farishtalarni qanoti ustida yuradi." Birodar, shunday odamni ham endi qo'llab-quvvatlamaymizmi bugun? Biz aytmayapmiz faqat diniy soha xodimlari demayapmiz. Ilm talabi doktorlikni o'rganyapti, iqtisodni o'rganyapti, muhandislikni o'rganyapti. Bemalol ular ham tolib ilm. Ularning o'qituvchilari ham o'qituvchi. Ularning o'qituvchisi ham olimlardan. Shunday insonlarni Alloh taoloni o'zi fazlu karami bilan fazilatli qilib qo'yib, barakotliklardan qilib qo'yib, inshaalloh biz siz barchalarimiz yaxshilikka noil bo'lishligimiz kerak. Chunki misollar aytamiz, Abu Rayhon Beruniy, Muso al-Xorazmiy algebra fanining asoschisi, Ahmad Farg'oniy, Alloh taolo Ulug'bek katta rasadxonalar ochib, astronomiya yoki Newton qog'oz islomiy olimlardan birinchi dunyoda qog'oz ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan Harun ar-Rashidning vaziri, vazirining o'g'li Ibn Fazl tomonidan 794-yilda yoki Abul Vafo trigonometriya yoki ana geometriya fanlarining katta asoschilaridan bo'lgan islom olamidagi olimlar yoki bugungi kunda mana porux zambaraklarning birinchi bo'lib musulmon olamiga foydalangan pnevmatik zambaraklarni o'ylab topgan, ixtiro qilgan Sulton Mahmud. Buning misollari tarixda ko'p. Bularning hammalari olim bo'lgan. Biz aynan din xodimlarini demayapmiz. Alloh taoloning o'zi har birimizga yaxshilik bersin. Ilm o'rganganlar, yangilik istaganlar, yangilikni xohlovchilar va inshaalloh har doim ilm talabida bo'lgan insonlarni gapiryapmiz. Shuning uchun o'zingiz farzandlaringizni olim bo'lishligiga har birimiz harakat qilmoqimiz kerak. Hammamiz ham bugun harakat qilsak, Alloh taolo bizga sizga yaxshilik beradi. Bugun yaxshilik tomonga harakat qiling. Birovlarni to'g'ri tushuning. Ochiq ko'ngil bo'ling, rahimli bo'ling birodar. Bugun katta ehtimol bilan aytishligimiz mumkin. Xudbin bo'lib qoldik. Faqat o'zimizdan boshqasini ko'ra olmaydigan bo'ldik. Birodar, biz bir yetimni boshini silayapmiz bir banda bo'lib. 1000 so'm ehson beryapmiz masalan. Alloh taolo bizni g'amxo'rimiz bo'lyapti. Biz bir yetimni bolasiga g'amxo'rlik qilyapmiz, bizni bolamizga Alloh g'amxo'rlik qilyapti. Qaysi bir afzal? Alloh g'amxo'rlik qilganida. Biz bir yetimning bolasini himoya qilyapmiz. Qanday himoya? Yeyishi, ichishi, o'qishi hamma narsasiga biz xabardormiz. Meni o'zimni farzandimchi degan odamlar bor. Yo'q birodar. Sizni farzandingizni g'amini Alloh yesin. Alloh sizni yordamchingiz bo'lsin. Qaysi biri ma'qul? Qaysi biri buyukroq? Alloh albatta. Chunki bugun bir nohaqlikni ko'ryapmiz. Nima deymiz? Biz o'zimiz kuchimiz yetgancha unga azor beramiz. Duo qilmaymiz. Yaxshilikka emas, yaxshilikka ko'zimiz ko'r bizni. Yomonlik ko'rsak albatta jazo bergimiz keladi. Bir yosh yigit bilan bir yosh qiz yo'lda yurayotgan edilar. Nimjon, qarri, chol, yomg'ir yog'ib bo'lgan yo'lda sekin ohista yuryapti. Yurayotgan vaqtda ular cholning oldidan o'tib ketayotgan vaqtlarda chol bexosdan ko'zi ham yaxshi ko'rmaydi, chuqurdagi yomg'ir qoldig'ini shunday bosib yubordi. Bosib yuborganda u suv yosh qizning oyog'iga sachradi. Bo'ladi shunaqa. Mashinalar suv sachratib o'tadi yoki bir joyga bexosdan bir joyni qattiqroq bosganda o'zingizga va yoningizdagi odamga bir suv sachrashi mumkin. Bo'ladi bu hayotda. Qiz o'girildida baqirib, "Sen nima qilyapsan?" dedim cholga. Chol aytdi, "Uzr ko'rmabman. Buni chuqurligini bilmabman." dedi. Qizlarning oldida sher bo'lgan erkaklar keldida otaxonni turtib yubordi.
Otaxon ozgina yiqilganlaridan keyin ohista pishirlab bir narsa dedilar. Yigit aytdiki, "Menga gapirdingmi?" dedi. Aytdiki, "Yo'q, sizga gapirmadim," dedi. Zo'rg'a o'rinlaridan turib, bular ham yo'lni davom ettirdi, bular ham yo'lni davom ettirdi. Otaxon aytadilar, "Men ancha yo'lga yurdim. Yo'l yurganimdan keyin bir joyda odamlar olomon to'plangan. Men hayron bo'ldim. Nima to'plangan desam, o'sha joyga borsam, yigit tekis yotibdi. Ya'ni ko'p qavatli imoratlarga chiqayotgan vaqtda oyog'i tayrilib yigitni orqasiga yiqilib, zinadan ag'darilib yerga tushgan va unga yordam beraylik deb yo'lni o'rtasiga chiqarib, tez yordamni kutishyapti. Shunda qiz meni ko'rdida, dediki, "Meni bo'lajak erimni sen o'ldirding," dedi. Hamma hayron. Qozini oldiga olib bordilar. Haqiqatda u joyda zinadan yiqilib o'lgan ekan. Qozi aytdi, "Qanday bu otaxonni o'ldiradi?" deganda, otaxon meni qarg'adi. Otaxon bo'lgan voqeani aytib berdi. "Va siz o'rningizdan turayotgan vaqtda nimani pichirladingiz?" deganda, "Men bir narsani pichirladim. Ya Robbi, meni kuchim yo'q. Lekin seni kuching bor. Bu kuchini menga ko'rsatdi. Alloh o'zing bunga kuchingni ko'rsat," dedim. "Chunki men buni ura olmayman. Meni so'ksam yana meni uradi. Menga tushuntirsa meni tushunmayapti bu. Ko'zim ko'r deyapti. Men ko'zim ojiz. Men chuqurni ko'rmabman. Men o'zi zo'rg'a yuryapman, masalan. Bexosdan bo'ldi. Men qasddan atayin qilgan joyim yo'q. Orqadan kelayotganingizni men bilmas edim," deb tushuntirdim, tushunmadi. Qizi baqirdi, erkagi meni urdi dedi, turtib yubordi. "Men yiqilib qoldim," dedi yomg'irda. Va men aytdimki, "Ya Allohga, ya Robbi, buni kuchi bor ekan, kuchini menga ko'rsatdi. Sen kuchlilarning kuchlisisan, kuchingni bunga ko'rsat," dedim, duo qildim, bo'ldi. Shunda qozi aytdilar, "Cholni hech qanaqa aybi yo'q. Haqiqatda bugun kuchimizni yomonlikka ko'rsatmang. Kuchingizni imorat qurish, qimmat mashinalar minish yoki bugun dang'illama hashamatga ko'rsatmang kuchingizni. Zo'r bo'lsangiz 10 ta yetimni boqib oling. Kuchingiz shunchalik oshib toshib ketayotgan bo'lsa, mana alhamdulillah. Bugun alhamdulillah Allohning fazli ila talabalar telefonimizni qo'ng'iroqdan yoki ularning ota-onalari iltimos qilishlikdan kimgadir uy kerak, ijara pulini to'lash kerak, ijaraga uy topish kerak. Ularni kontrakt to'lovlarini hech bo'lmaganda bugungi kunda 30%, 40% ni to'lab berish kerak. Yoki ularga bugun maktab forma kiyim bosh olib berish kerak. Alhamdulillah o'tgan haftada taqriban 100 ta kam ta'minlangan oila yetim bolalarga olib berdik. Lekin yana bor. Mana kuchingiz bo'lsa, zo'r bo'lsangiz haqiqatda mana kuchingizni o'shalarga ko'rsating. Bir necha bolalarni qaramoqqa olishga musobaqalashing. Bugun bunisi to'y qilsa, bunisi bundan ham yaxshiroq qiladi. Bunisi bir avtoulov olsa, bunisi bundan ham yaxshirog'ini olishni xohlaydi. Musobaqalashadi. Birodar, yaxshilikka musobaqa qiling. Bir kishi bitta yetimga qarayotgan bo'lsa, siz ikkitaga qarang. U sizni ko'rib, u uchtaga qarasin. Mana shu mana musobaqa. Savob amallarda, yaxshilik amallarda musobaqalashing bugun. Bugun mustaqilligimizni 33 yillik bayrami va bugungi kunda yoshlarimizni o'qishga, oliygohlarga kirishlik munosabati bilan bugun yordamga muhtoj birodarlarimiz ko'p emas, juda ham ko'p. Alloh taoloni o'zi yaxshilik bersin. Imkon qadar birortalariga yo'q deya olmaymiz. Chunki hammalari muhtoj bugungi kunda bir talibi ilmni tarbiyalash. Oddiy bir mezonda aytamiz. Bugun madrasaning talibi ilmini kontrakt pulini yoki kiyim boshiga siz xabardorsiz, siz mas'ulsiz. Masalan, u bitta yigit u. Yoki biror bir oliygohda o'qiydigan o'qituvchini siz o'shanga mas'ulsiz. Qiz bola bor, mas'ulsiz o'shanga. Kiyim boshiga yoki uyining xarajatlariga, shartnoma to'lovlariga. U katta bo'lib oliygohni bitirgandan keyin yuzlab, minglab talibi ilmlarga dars beradi. Imom bo'lsa minglab odamlarga namoz o'qib beradi, amr ma'ruf qiladi. Sabab kim? Sabab siz birodar. Uni vaqtida qo'llab-quvvatlagan uning imoratiga bitta siz g'isht qo'ygansiz. Bitta.
albatta mana shu minglab odamlarga, minglab talabalarga ziyo tarqatganining savobi sizga boradi albatta. Alloh taoloni o'zi yaxshilik beradi sizga. Shuning uchun Alloh taolo har birimizga qalbimiz ochiq, himmatimiz baland, fazilatu martabalarda bardavon bo'lmog'imizni Robbim nasib qilib, bugungi kunda qo'ldan kelgancha himoyaga muhtoj bo'lgan qatlamni o'z himoyamizga olib, inshaalloh ularni qanday farzandlarimizga kuyinamiz, shunday ularga kuyunsak Alloh taolo hayotimizni go'zal, umrimizni fazilatli va barakotli bo'lishligini Robbimning o'zi har birlarimizga taqdir qiladi inshaalloh. Siz aziz jamoatdan biror duo talab birodarlarimiz borlar, Alloh taolo barcha duo talablarimizni duolarini ijobat aylasa, Muhammad Ali farzand talab ekanlar, otalari haqlariga shifo talab ekanlar. Mashhurbek ukamiz, Maqsudjon ukamiz safarda ekanlar, Mirojiddin shifo talab ekanlar, Alloh taolo yaxshilik bersin. Xayri aka jamoatimizdan vafot etgan ekanlar, Alloh taoloni o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Xayum aka o'g'illari Sardorbek ukamiz, inshaalloh o'qishlariga, umrlariga, rizqlariga, hayotiy faoliyatlariga Alloh taolo barakot bersin. Dilshodjon oilalari haqlariga duo talab ekanlar, Alloh taoloni o'zi yaxshilik bersin. Inshaalloh qizlar tarbiyasida barchalarimiz mustahkam bo'laylikki, bugungi kunda duo so'rayotgan oilalar bor. Qizlar tarbiyasining bugungi kunda ayanchli holatga kelib qolganligidan va ota-onalar masalasida bugun ayanchli holatga kelib qolgan, Alloh taoloni o'zi bir osonlik bersin, yaxshilik bersin. Alloh taoloni o'zi oilalarini farovon bo'lishligini, bir-birlarini tushunib ketmoqliklarini Robbim nasib aylasin. Alloh taoloni fazli ila Barselonadan Artur ukamiz, siz aziz jamoatdan duo talablar, To'lqin aka, u kishining farzandlari Ikromjon, Shahruz, siz aziz jamoatdan duo talablar, Alloh duo talablarini ijobat aylasin. Faxriddin aka, siz aziz jamoatdan duo talablar, Amon aka farzand talab, Suhro baxt talab, Farhod aka ishlarini rivojini so'rab duo talab ekanlar. Abdurrahim, Alloh taoloni o'zi musofirda ekanlar, Alloh taoloni o'zi oson qilsin. Bafo hoja aka, Abdug'ani, Haydar hoja, Olim hoja aka shifo talablar, masjid xodimlaridan Abdukarim, siz jamoatdan duo talablar. Mahmud Tarobiy masjidining imom xatiblari Shuhrat domla shifo talab ekanlar, Alloh taolo ustozlarimizga shifoyi komil bersin. Biz kamina siz aziz jamoatdan har doim ham duo talabimiz, Alloh taolo barcha duo talablarimizni duolarini ijobat, musofirda yurganlarimizni safarlarini bexatar, bizdan duo so'raganlarning barchalarini qalbdan, dildan duo qilamiz, Alloh duolarini mustajob aylasin. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohumma